بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز مخلص لار محترم برادر لار بيجو كيمام لارمز ملار لار شاقر jamiyatni tarbiyalaganlar ularning har bir so'zlari tarbiyaning tamal toshidir ularning hayotlaridagi har bir bo'lib o'tgan voqea har birimiz uchun hayot dasturidir buyuk imom to'rt faqihning birlaridan sanalmish imom al shofiiy rahima muhammad ibn idris as shofiiy al, al quroyshiy rahimahullohning yunus ismli shogirdlari bo'lardi bir kun bir masalada shogirdlari yunus ustozi imom shofiiyga xilof so'zni ya'ni boshqacha so'zni boshqacha fikrni bildirdi imom shofiyni o'z so'ziga o'z fikriga qanoatlantira olmagach yunus g'azab otiga mindi kitob daftarlarni yig'ishtirdi darsdan chiqib ketdi uyiga borib o'tirib oldi kun qoraygach yunusning darvozasi taqilladi qarasa ustozi muhammad ibn idris ash shofiiy rahimaulloh uning uyiga tashrif buyuribdilar imom shofiiy uyga kirgach shogirdlari yunusga qaratib ey yunus yuzlab masalalarda kelishamizu bittagina masalada kelishmaganimiz bizni ajralib ketishlikka sabab bo'laveradimi ey yunus har bir tortishuvda faqat g'alaba bilan chiqishlikka urinma ba'zida qalblardan joy olish jamiyatda martabaga erishishlikdan afzaldir ey yunus yillar davomida o'rnatilgan muhabbat va munosabat ko'priklarini shartta buzib tashlama yana o'sha ko'prikdan o'tishga to'g'ri kelib qolishligi mumkin ey yunus xato ishni yomon ko'r xatokor shaxsni emas ey yunus gunohlardan bor vujuding bilan jirkangin gunohkorga esa kechirimli muruvvatli rahmdil bo'lgin ey yunus so'z fikrni qancha tanqidu tahlil qilsang sening ishing so'zlovchini emas bizning vazifamiz dardu ranjni aritish ketkazish unga chalinib qolgan kishini yo'q qilib tashlash emas ey yunus olloh senga yor bo'lsin bag'ri keng qalbi dengiz inson bo'lgin imom shofiiy rahimulloh mana shu nasihatlarni shogirdlari yunusga qilib u bilan xayrlashdilar darhaqiqat imom shofiiyning bu aytgan so'zlari har bir zamonda har birimiz uchun dasturu amal ba'zida atrofdagilarimiz bilan ko'p masalada kelishamiz bir masalada bir mavqifda kelishmay qolganimiz bizlarni dushmanlarga aylantirmasligi kerak shuningdek qalblardan joy olish insonlarni qalblariga muhabbat nasimlarini yetkazish bizning vazifamiz <laughs> ahsin tastabid shoir aytadi odamlarga yaxshilik qilgin ularni qalblari senga moyil bo'ladi odamlar qalbini yaxshiliklar moyil qiladi xuddi shuningdek o'rnatilgan munosabatlar muomalalar o'rnatilgan yaxshi do'stona rishtalarni shartta buzib tashlash shartta uzib tashlash u mo'minning ishi emas bizlar gunohni yomon ko'rishimiz kerak xato fikrni yomon ko'rishimiz kerak noto'g'ri so'zni yomon ko'rishimiz kerak so'zlovchini emas xatokorni emas agar biz xatokorni xatosini o'nglasak noto'g'ri so'zni so'zini o'nglasak u shaxslarning o'zi albatta to'g'ri yo'lga keladi rohi rostni topadi abbosiy xalifalaridan mahdiy bir kuni kishilarni qabul qilayotgan edi bir kelib shikoyat qilar boshqasi esa she'r o'qib uni maqtar edi tushlik payti edi bifoqo qo'lida ikki oyoq kiyimi olib bir kishi kirib keldi ey mo'minlar amiri bu oyoq kiyimlari rasuli akram sollallohu alayhi vasallamniki uni sizga hadya qilish uchun olib keldim xalifa mahdi kursidan tushdi borib oyoq kiyimlarini ziyorat qildi ko'ziga surtdi qanday ham yaxshi narsalarni bizlarga hadya qilding bugun qanday ham yaxshi narsa ekan hazrati payg'ambar alayhissalotu vassalomning oyoq kiyimlari hazrati rasuli akram sollallohu alayhi vasallamga jonimiz ota onamiz fido bo'lsin dedi o'pib peshonasiga qo'ydi va u odamga ya'ni hadya keltirgan odamga o'n ming dirham berishlikni amr qildi haligi kishi pulni oldi xursand bo'lib ketdi u ketgach atrofdagilari xalifaga hayrat nazari bilan qaradilar ajablanish nazari bilan qaradilar shariat ahliga ma'lumki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zlariga hadislariga qanday ahamiyat bersak ya'ni ularni sanadi qanday talab qilinsa payg'ambar alayhisalotu vassalomdan qolgan osonra atiqalarga ham mana shunday sanad talab qilinadi payg'ambar alayhisalotu vassalomni sochlarini payg'ambar alayisalou vassalomni hassalarimi hammasini sanadi bo'lishligi kerak u undan bu bundan buning qo'lidan buning qo'liga o'tdi degan sanad bo'lishligi kerak atrofdagilari xalifa Mahdiddan hayratlanganlari ajablanganlari shunday bir kishi keltirdi bu payg'ambar alayhi alayhisalotu vassalomning oyoq kiyimlari dedi unga o'n ming dirham berdilar oyoq kiyimlarni sotib oldilar na undan san'at so'radilar na qog'oz so'radilar va hokazo hammalari hayratlandilar ya'ni xalifa unchalik gul odam emas halifa unchalik beparvo odam emas shunda halifa atrofdagilarga ko'z yugurtirib allohga qasamki dedilar men bu oyoq kiyimlarni rasululloh sollallohu alayhi vasallam kiymaganlarini bilaman kiyganlari u yoqqa tursin buni hatto rasuli akram alayhi ssalotu vassalom ko'rmaganlar ham ammo agar men unga yolg'on aytyapsan deganimda u kishilar oldiga chiqib men mo'minlar amiriga rasuli akram sollallohu alayhi vasallamni oyoq kiyimlarini sovg'a qilgan edim u kishi qabul qilmadi deb aytardi unga ishonmaydiganlardan ko'ra ishonadiganlar ko'p bo'ladi chunki omma o'ziga o'xshaganlarga ko'proq ishonadi chunki ko'pchilik zaif tomon tamam, zolim bo'lsa ham zaif tomonga yordam beradi uni haq deb o'ylaydi biz uni tilini sotib oldik hadyasini qabul qildik so'zni tasdiqladik shu Şu bilan shunday qilgan ishimiz afzal va tinch yo'ldir inson gohida salomat qolishlik uchun insonlarni rioyasini qilib turishligi lozim agar har bir gapga -gə, so'zga qarshi chiqaversang har bir ishga qarshi chiqaversang o'zingni qurbon qilayotganingni bilmaysan seni jinoyatchiga ham chiqarib qo'yishadi imom ahmad rahimulloh shunday deydilar aqlning o'ndan to'qqizi o'zni bilmaslikka solish va beparvo qilib ko'rsatishdir ya'ni bilmaslik emas buni tag'ofil deyishadi bila turib o'zni gullikka solish bila turib bilmaslikka solish mana shu ba'zida hayotning salomat yo'li bo'ladi payg'ambar alayhissalotu vassalom nihoyatda keng qalbli keng bag'rli bo'lganlar hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam abdulloh ibn ubay ibn salulning aniq munofiq ekanligini munofiqlarning sardori ekanligini bilardilar lekin payg'ambar alayhi salatu vasallam keng qalbli ulug' inson edilar shuning uchun payg'ambar alayhi salatu vasallam uni faqat kechirdilar ishini Allohga soldilar payg'ambar alayhi salatu vasallam abdulloh ibn ubay vafot qilganida Hazrat rasululloh o'z kuylaklarini yechib unga kafan sifatida kiygizdilar uning janozasini o'zlari o'qidilar nima uchun ulug'lar qalbi keng bo'ladi bag'ri keng bo'ladi ulug'lar pastdagi ancha muncha narsalardan o'zini yuqori tutadi mayda chuyda narsalarga bilan ilashmaydi qalbi kenglar bag'ri ummonlar o'zining bag'riga yaxshi yomonni saqlab turib uning yuzi ko'm ko'k bo'lib turaveradi lekin uning ichida nimalar borligini olloh taoloni o'zidan bo'lak hech zot bilmaydi bag'ri keng bo'laylik qalbi daryo bo'laylik atrofda ba'zi ilashadigan narsalar bor ulardan inshaalloh bilib tursak ham bilmaslikka o'zimizni solaylik mayda chuyda narsalar <laughs> bilan o'ralashib <laughs> <laughs> qolish insonni o'zini ham fikrini ham himmatini ham mayda chuyda qiladi vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh